qahraton qish kunlarida mana shunday yetilib pishgan, yangi uzilgan qulupnaylarni iste'mol qilishni xohlovchilar talaygina bo'lsa kerak. Albatta, ularning narxi bu mavsumda baland bo'lishi ham tabiiy. Shu sababli bu biznes eng daromadli tadbirkorlik turlaridan biri hisoblanadi. Mana shu imkoniyat hamda vaziyatdan foydalana olgan bugungi qahramonimiz esa qulupnay yetishtirishni tadbirkorlik darajasiga ko'tara olgan yurtdoshlarimizdan biri hisoblanadi va bugungi kunda u o'z mehnati sababli baraka topyapti va O'zbekiston bozorlarini ayni qish mavsumida ham qulupnay bilan ta'minlab bermoqda. Bahodir aka Madaminov qulupnay yetishtirishni dastlab o'z hovlisidagi 1 sotix yer maydonidan boshlagan. Bugun esa uning tadbirkorlik faoliyati 20 sotixgacha kengayib ulgurdi. Qulupnaylar zamonaviy issiqxona sharoitida, xorij tajribasiga asoslangan gidroponika usulida, ya'ni tuproqsiz, yerdan baland joylashtirilgan holda tomchilatib sug'orish texnologiyasi orqali yetishtirilmoqda. Qulupnay sohasiga kirib kelishim menda karantin vaqti umuman ishsiz qolgan paytimdan boshlangan. Qulupnayni ishqibozchiligiga ekib, bitta qopga ekkanman-da, o'sha vaqtda endi bekorchiligida ijtimoiy tarmoqqa qo'yganimda gidroponikani ko'pchilik bilmasdi ham, odamni kelib ko'rishni boshlashgan. Bu usul Koreyada, Yaponiyada eng oxirgi usullardan biri. Shularni olib kelib, mana qildik. Gidroponikani o'zi shu ko'rardik-da, YouTubedan ko'rardik-da, O'zbekistonda yo'q edi. Mana shunaqa qilishni xohlardim. Qahramonimiz ta'kidlashicha, uning faoliyati kengayishda davlat tomonidan ko'rsatilgan qo'llab-quvvatlov muhim o'rin tutgan. Aslida bu muvaffaqiyatni tadbirkorlarga qaratilayotgan e'tiborning mevasi deyish mumkin. Uyimga shu juda ham ko'p insonlar kelishdi. Davlat korxonasida rahbar lavozimlar sizga nima qilib beraylik deb o'zligicha taklif bilan kelishdi. O'shanda agar yer bo'lsa, masalan, men katta joy qilardim, chunki bir sotuvda ishlarimni, keyin to'g'risini aytaman, yer olish men miyamda katta muammo edi. Qancha mablag'? Hozir mana yer berishda, hujjatini qilib berishda hech qanaqa xarajat qilingani yo'q. 360 ming so'm o'sha yerni o'tganimda tenderga to'landim. Men o'zim ham doim davlat rahbarimizni kuzatib boraman. Chiqayotgan qarorlarni, bizga qulayliklarni, davlat rahbarimizni bizga o'zi umuman tadbirkorlarga qilib bergan sharoitlari shunchaki unga o'zi ko'rinib turibdi. Subsidiyalarni berishdi, qaytarilmaydigan 30 million pul berishdi. Men uyimga eng zamonaviy, hozir Avstriyada ishlab chiqarilgan faqat elektr tokida ishlaydigan isitish tizimini qo'ydim. Mana qarang, 30 million pul berishyapti, umuman qaytarilmaydi. Yana hech qanaqa sharti yo'q. Mazkur issiqxona faoliyati tufayli bugun ko'plab oilalar o'z ro'zg'orini tebratyapti. O'nlab insonlar doimiy ish o'rniga va barqaror daromad manbaiga ega. Assalomu alaykum, Xormaylar. Alaykum, salomat bo'ling. Xush kelibsiz. Qachondan beri bu yerda ishlaysizlar? 6 oydan beri bu yerda. Aslida ko'chatxonalari bor, o'zlarida bu 4 yildan beri ishlayman. Shu yerda hamma joy sharoitlari yaxshi, bekamukus. Sharoitlari 2 mahal osh-ovqat, kechroq qolsak 3 mahal osh-ovqatlari bor, olib borib keladilar. 180, 150, 200 minggacha. Kunlik to'lov. Kunlik to'lov qilinadi, ha. Sezon payti, ish ko'pligi payti oylik ishlaymiz 6 million oyligimiz. Aslida o'rganyapmiz, ko'p sir asrorlari bor buni ham. Bu ham osonlikcha o'zidan o'zi bo'lib qolmaydi. Shuncha mehnat bor, kunlik ishlayapmiz. Bizga daromad, bularga mehnatimiz qancha hosil ko'p bo'lsa, demak sizlarga. Ana shunaqa, qancha bularda yaxshi bo'lsa, bizga ham foydasi bor. Bu issiqxonalarda yetishtirilayotgan qulupnaylarga talab juda yuqori. Uni sevib iste'mol qiluvchi mijozlar talaygina. Ayrim hollarda xaridorlar o'z xohishi bilan mahsulotni bozor narxidan ancha yuqori bahoda ham xarid qilib turadi. Hatto qulupnayning 1 kilogrammi uchun 200 AQSh dollarigacha to'lab ketilgan holatlari bo'lgani bejizga emas. Nimaga aynan mana shu Koreya navini tanlagansiz? Baribir adashmasam, qulupnayning turli xil navlari bor. Albatta, turli navlari bor. Endi aynan gidroponika usulida keyin qishda hosil olishga Koreya navini ta'mi juda ham mana shirin. Mana o'zingiz olib, mana bittasini olib yeb ko'ring. Demak, shirinlik jihatidan ustunmi yoki yana ta'mi jihatidan ham ustun, ham shirin bo'ladi. Haqiqatan zo'r. Juda ham ajoyib. Narxini ham hamma boshqa sortlarga qaraganda qimmat yurgani uchun
Endi bozorga qarab ishlash kerak, dehqonchilikda ham. Talabga qarab. Bunga talab yaxshi. Tadbirkorning qulupnay yetishtirish tizimi yangicha Koreya texnologiyasi asosida yo'lga qo'yilgan. E'tiborli jihati shundaki, ushbu texnologiya O'zbekiston sharoitiga moslashtirilib, aynan Bahodir akaning o'zi tomonidan ishlab chiqarilgan. Ya'ni xorij tajribasi nafaqat joriy etildi, balki mahalliylashtirildi. Bu texnologiyani agar buni sotib olib Koreyadan olib keladigan bo'lsangiz, bu yerda juda qimmat tushadi. 40 kun yo'li, rastamoshkasi. O'shaning uchun biza hamkorlikda O'zbekistonda ishlab chiqarishni yo'lga qo'ydik. Biza buni hamma qoliplarini o'zimizda Xitoydan yasatib olib kelib, o'zimizda shu plastik ishlab chiqaradigan korxona bilan kelishib ishlab chiqaramiz. Har qanday sohada muvaffaqiyat kaliti ishga mehr va sadoqat bilan yondashishdir. Qahramonimiz uchun bu faoliyat og'ir mehnat emas, balki zavq manbai. U o'z bilimini boshqalar bilan ulashib, shogirdlar ham tayyorlaydi. Demak, shuncha ishchingiz, shogirdlaringiz bo'lishiga qaramasdan hali ham har kuni o'zingiz shu yerda mehnat qilasizmi? Shunisi qiziq. Dam olasiz. Bilasizmi, masalan, agar bir kun uyda o'tirsam bo'ladi-yu, har xil, masalan, shamonlisiz, boshqa bo'ladi. Bo'ldi, men uydaman, dam olaman deysizda, obedgacha yotasiz, birro borib keldingiz. Kelib, yarim soat aylanib ketib, uyga borib, yana birro kelib qolamiz-da. Bunday qaraysiz, kimgadir bu gektar issiqxonani qurish ish emas. Bir sutu issiqxonani qiynalib qurgan bolaga bu ma'qildan deysizda. Har bitta qarichi, har bitta mahsulot sizga qadrli. Albatta, men buni orzu qilganman. Qachondir shunaqa issiqxonam bo'lishini. Bu issiqxonani ichidan yana bir qavat issiqxona qilishni rejalagan edim. Xudo xolasa buni 2 qavatli qilamiz dedi. Keyingi yil termizlarimiz mamnun qosilmaydi, Koreyanikidek ochilib, yopiladigan bo'ladi. Ichida ko'rpalar bo'ladi. Yana ham isitishga xarajatlarimiz kamayadi. Qahraton qishda ham yerdan baraka undirib, bozorni sifatli mahsulot bilan ta'minlayotgan bunday tadbirkorlar yurtimizda mehnat hamda imkoniyat uyg'unlashsa, natija albatta bo'lishining yaqqol isbotidir. Bir inson tajribasi misolida ko'rdikki, harakat va ilm insonni yutuq sari yetaklaydi. Eng muhimi esa ish boshlashdan qo'rqmaslik lozim. Chunki aynan shu qadam katta natijalarga yo'l ochishi mumkin.